tana a, bu ruhni libosi ham deyiladi juda ko'p manbalarda tana haqiqatdan ham ruhning libosi edi keyin boyagi majnun majnunga bir ikkita inson aytadida senga deydi chiroyli deydi liboslar olib kelib beraylikmi deydi kiyasanmi deydida keyin yo'q deydi menga deydi hech qanday libos shart emas deydi menga qo'y po'stinidan boshqa libos deydi kerak emas dedia o'zi yaratuvchiga biz uyg'onishga o'sha ketayotganimizda <imitation> mana shu yo'lda borayotganimizda <imitation> biz har bir libosni har bir libosimizni уже yechib boramizda har bir libosimiz toki bizda sevgi libosi qolmagunicha hamma liboslarni yechamiz biz oxirida tana libosini yechib chiqib ketamizda yuqoriga yaratuvchi tomonda bu liboslar bizni mana shu bizni umrimiz davomidagi liboslarimiz o'zi bizda tug'ilgan vaqtimizda bunaqa liboslar bo'lmaydida biz kibrdan libos kiyib olamiz egodan libos kiyib olamiz Uh, yana nimalardan uh, juda ko'p nafratdan libos kiyib olamiz kechirolmaslikdan libos kiyib olamiz moddiy olamga ochlikdan libos kiyib olamizda juda ko'p liboslarni kiyib olamizda biz yaratuvchi tomon borganimiz sari har bir libosimizni uh, yechib boramiz har qadamga chiqqanimizda uh, juda ham uh, tajribamdan ham uh, ko'ryapman har qadamga chiqqanda har zinaga ko'tarilganda har zinaga ko'tarilganda bitta libosimizni yechamiz bir zinaga ko'tarilganda kechirolmaslikni yechsak ikkinchi zinaga ko'tarilganda nafrat yechamiz va hokazo mana shunday biz tug'ilganda bunaqa liboslar bo'lmaydi lekin o'sha tug'ilgandan tug'ilganimizdan yanda, keyin katta bo'lganimiz sari oila tarafidan jamiyat tarafidan va hokazo va hokazo yoki o'zimiz tajribalarimizdan mana shunday liboslar kiyib boraveramiz boraveramizda liboslar kiyib boraveramiz boraveramiz bu liboslar judayam og'irlashib ketadi va bu liboslarni juda ko'pchilik ko'tara olmaydi va ko'tar olmaganidan juda ko'p kasalliklar bo'lishi mumkin mumkina o'zi sevgidan boshqa hech bir inson sevgidan boshqa inson o'zi Um, um, sevgidan boshqa libosi yo'qda o'zi insonnida sevgidan boshqa insonning libosi yo'q o'zi aslidada uh, bu sevgi insonning haqiqiy uh, yaratuvchi bizga inom qilib bergan libosi bu o'zi aslida sevgida bu libosni biz mana shu zinalardan chiqish orqaligina topishimiz mumkinda shuning uchun ham yosh bolalarga umuman tarbiya bermaslikda bu boshqa yana katta mavzu bo'lib ketadi agar buni ochadigan bo'lsam bu hech kimni hozirdan ayblamaymiz boshqa qilmaymizda bu yerda hech kimni aybi yo'qda bu yerda baribir ham o'zimiz harakat qilishimiz kerak mehnat qilishimiz kerak mana shu liboslarimizni yechish uchun baribir ham ruhiy yo'lda oddiygina masalan moddiy narsalarni topish uchun pul topish uchun mehnat qilamiz moddiy narsalarga moddiy bu moddiy pul bu juda yam bir qattiq energiya hisoblanadida o'zi aslida biz bu yerda o'sha pulni topib o'rgandikmi keyin sevgini ham topishni o'rganishimiz kerakda sevgini ham topishni o'rganishimiz kerak nimaga kelganman bu hayotga nima uchun kelganman hayotga meni vazifalarim nima maqsadim nima men просто так pul o'ynab kelish uchun kelganmanmi meni просто kiymagandirman to'g'rimi deb inson o'ziga savol berishi kerakda yeb ichib yoki nima deydi jinsiy aloqa va hokazo va hokazolar uchun kiymagandirman to'g'rimi bu narsani hayvonlar ham qilishi mumkinku to'g'rimi instinkt asosida yashash deganni hayvonlar ham qilishi mumkinku lekin men unaqa instinkt asosida yashashga kelmagandirman mani qandaydir vazifalarim bordir qandaydir bir ichimda nimalarnidir his qilaman boshqa bir ilohiy narsalarni his qilib boshlayapman men nega kelganman degan savollarni inson oi o'ziga berib boshlaydigan bo'lsa asta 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 borliq o'zi javoblarni ko'rsatadi borliq bilan biz judayam katta muloqotga kirishishimiz kerak bo'ladida borliqqa savol berish kerak doimda savol bersak doim har doim qayerdandir javobini beradi bizgaa o'shaning uchun har doim borliq bilan gaplashib turish kerak borliq bilan gaplashish degan nima o'zi borliq bilan gaplashish bu o'zingiz bilan o'zingiz gaplashishda siz o'zingiz bilan o'zingiz gaplashganingizda borliq har doim sizga amrinatiman degandaham sizga javoblarni ko'rsatadi shuning uchun shuning uchun bu parda bu pardaga o'ralingan asarlarda bu tanada tana ham o'zi bu parda hisoblanadi o'sha tanamizning ichidagi asl javohirni ichimizdagi javohirni topishimiz kerakda javohir orqali o'sha ichimizdagi yorug'lik orqali biz